Assalomu alaykum qadrdonlar, soha mutaxassislari. Iste'molchi kelayotgan 3 fazali tarmoqni fazalar ketma-ketligini tekshirish uchun mana shunga o'xshagan fazometr qurilmalar kerak bo'ladi. Mexanik va elektron ko'rinishda bo'ladi. Biz qo'limizda elektron ko'rinishdagi fazometr. Mana buni ko'rib tekshirishni mana ko'rib chiqamiz hozir. Oldin tarmoqdan kelayotgan kuchlarni ko'rib olamiz. Bizda aniq 3 fazali tarmoq bormi yoki ikkita fazami shunisini bilib olishimiz kerak bo'ladi. Bakın voltmetre qo'yib olamiz, o'zgarish uchun. Mana qo'yib shu yerda yozilgan A, B, S fazalar ketma-ketligida bularni belgilagan joylarimizga bitta qo'yib ko'ramiz. Mana S faza ekan. Bunisi A. Bunisi B. Avtomatik o'chirishlar pastda uch holat turibdi. Fazalar ketma-ketligi hozir to'g'ri ulangani uchun mana R harfi yonib turibdi o'ng tarafga. Agar buni o'rnidan almashib qolsa, teskari taraf yonib qoladi, ya'ni fazalar ketma-ketligi noto'g'ri degan ifodani beradi. Elektrodvigatel shunga o'xshagan qurilmalarga juda ham qo'l keladi foydalanish. Bir martada to'liq imkoni bor, ular tekshirib olishdi. Shunga qarab ishlasa bo'ladi. Salomat bo'linglar.